pirojni bo'lsam. Shakar qo'shilgan mahsulotlarni aytyapsan-ku? Pirojnida faqat shakar emas, non ham bor-ku. Non emas, biskvit. Tort va pirojnilarda margarin ishlatiladi. Bu esa transyog degani. Biskvit oq undan tayyorlanadi. Bu ham Bolajon, Jahongir, sen ham yana bitta so'z gapirsang, men aniq och qolaman. Mana shuni bilib turib, uydan senga narsa olib olganman. Nima u? Mana ol, ermakka yeb o'tirasan. yong'oqlar esa foydali. Ularning tarkibida ozuqa to'lalariga juda boy. Ozuqa tolalari? Nima u? Bu o'simlik mahsulotlarida bo'ladigan hazm bo'lmaydigan modda. U organizm uchun juda foydali. 1. Ichaklarni tozalaydi, hazmni yaxshilaydi, qabziyatni oldini oladi. 2. Qonda shakarni me'yorda ushlaydi, qandli diabet xavfini kamaytiradi. 3. Xolesterinni pasaytiradi, yurak qon tomir kasalliklaridan himoya qiladi. 4. To'yish hissini beradi, ortiqcha ovqat yeyishni kamaytiradi, vazn nazoratiga yordam beradi. 5. Ichak mikroflorasini yaxshilaydi, foydali bakteriyalar uchun ovqat bo'ladi. Ozuqa tolalariga boy mahsulotlar esa sabzavotlar, mevalar, butun donli mahsulotlar, yong'oqlar, no'xat va noviyalar. Ozuqa to'lalar bir kunlik me'yori taxminan 25-30 gram. 100 gram yong'oq tarkibida 10-15 gram tashkil qiladi. Ovqat tanlash professorlari. Yana ozroq ber. Bunaqa foydali narsa o'zimga ham kerak. Ozroq bersang bo'lardi. Sog'lom ovqat aqlga quvvat. Ha, bunaqasi bizda ham bor. Sog' tanda, sog'lom aql.